Assalamu alaikum aziz abonacılar ve aziz yurttaşlar. Eğer kanalımda yeni bulsanız, kanalımı yapabilirsinizse, yani ülenici isinizden çıkmasın ve elbette kongorakçanı hem basıp koyun. Kongorakça sizge, bizim keyin videolarımızın göz görmesi için yardım verir, fayda verir. Azizler, şimdi mavzunu başlayalımız. Bugün gelişme edilen mavzumuz kızık, erkekler için cüda ham kereytli mavzu. Bu, testosteron miktarını 3 şartıda aşırır. Yani, testosteron düşüp ketgandan keyin erkaklar uy sharoitida testosteronni ham oshirishlari mumkin. Albatta testosteron haqida biz o'tgan videolarimizda, ya'ni o'tgan videomizda mana shu yerda hozir chiqadi. Shu videoda aytib o'tganmiz, batafsil uning funksiyalari va kamayib ketishiga nima sabab bo'ladi, kamayib ketgandan keyin qanday belgilar namoyon bo'ladi va medikamentoz davosi haqida aytib o'tganmiz. Bu videorolikimizda esa hozir faqat uy sharoitida tabiiy yo'l bilan testosteron miqdorini oshirish haqida gaplashib o'tamiz. Albatta, buni gaplashishdan oldin ozgina sizlarga testosteron haqida aytib o'tishim kerak. Testosteron birinchi navbatda erkaklarni erkak qiladigan gormon hisoblanadi. Ya'ni erkakni muskullarini, ya'ni mushtalarini kuchaytiradi, jinsiy quvvatni oshiradi, spermatozoidlarni ishlab chiqarishda katta rol o'ynaydi. Keyin albatta bu bizni jinsiy hayotga tayyorlaydi, ya'ni jinsiy qiziqishga sabab bo'ladigan gormon. Bu gormonning funksiyalarini hozir sanab o'tsak juda ko'p. Albatta buni siz o'tgan videomizda aytib o'tganmiz, batafsil shundan ko'rib olishingiz mumkin. Testosteron kamayib ketishini, ya'ni pasayib ketishini qayerdan bilishimiz mumkin? Albatta bunga eng ishonarli yo'li bu analiz topshirib, laboratoriya orqali aniqlashimiz. Lekin uning belgilari ham bor, ya'ni pasayib ketgandan keyin qanday belgilar bilan namoyon bo'ladi? Albatta, birinchi navbatda bu jinsiy quvvatni pasayib ketishi, keyingisi semirib ketish, lishni vest, keyin asabiychanlik, uyqusizlik, xotiraning pasayishi, o'ziga bo'lgan ishonchning yo'qolishi, bular hammasi testosteronning pasayib ketishida namoyon bo'ladigan belgilar hisoblanadi. Endi azizlar, bugungi gaplashib o'tadigan testosteronni uy sharoitida tabiiy yo'l bilan ko'paytirish haqida bo'ladi. Tabiiy yo'l bilan ko'paytirishda albatta birinchi navbatda sog'lom hayot tarzi va zararli odatlarni, ya'ni ichish, chekish, shularni tashlash kerak bo'ladi. Testosteron miqdorini oshirish uchun birinchi navbatda ovqatlanishni yo'lga qo'yishimiz kerak, ya'ni tartibga solishimiz kerak. Ovqatlanish kuniga 3-4 mahal ko'p bo'lmagan miqdorda, ya'ni o'zingiz to'yadigan miqdorda bo'lishi kerak. Albatta, ko'p yesangiz bu sizni ortiqcha vazn, semizlik olib keladi. Semizlik esa o'z navbatida testosteron miqdorini tushib ketishiga olib keladi. Endi birinchi aytib o'tganimizdek 3-4 mahal ovqatlanish va uyqudan 3 soat oldin hech narsa, ya'ni 3 soatgacha hech nima yemaslik tavsiya etiladi. Endi ovqat tarkibida nimalar bo'lishi kerak? Albatta, bizni yeyotgan narsalarimiz oksillarga, yog'larga, uglevodlarga va minerallarga, vitaminlarga boy bo'lishi kerak. Albatta, hozir bularning hammasini batafsil ko'rib o'tamiz. Avvalgi videoroliklarimizda aytib o'tganimizdek, xolesterin testosteron sintezida ishtirok etadi. Ya'ni testosteron xolesterindan sintezlanadi. Shuni bilgan holda biz xolesteringa boy bo'lgan mahsulotlarni iste'mol qilishimiz kerak. Bular quyidagilar. Bular birinchi navbatda baliq, go'sht, jigar, tuxum, sut va sut mahsulotlari va ikra iste'mol qilishimiz kerak. Bular hammasi o'zida xolesterinni ko'p miqdorda saqlaydi. Bu yerda yomon xolesterinni ham inobatga olish kerak. Bu xolesterin yurak qon tomir tizimiga yomon ta'sir qilib, uning har xil kasalliklariga, ateroskleroz yoki yurakning ishemik kasalliklariga olib kelishi mumkin. Ovqat tarkibida selen, vitamin C, vitamin B va arginin. Bular hammasi go'sht, tuxum, no'xat, kunjut, pista, tvorog, araxis, sut tarkibida ko'p bo'ladi. Shu mahsulotlarni iste'mol qilsak, albatta testosteron gormonining ko'payishiga ham katta rol o'ynaydi. Albatta, o'simliklarni ham esdan chiqarmaslik kerak. O'simliklardan kanam ko'pincha testosteron miqdorini oshirishda katta rol o'ynaydi. Albatta, suvni ham esdan chiqarmaslik kerak. Suv kuniga 2 litrdan kam bo'lmagan suv ichish organizmga va testosteronning ko'payishiga juda katta rol o'ynaydi. Hozir aytib o'tgan vitaminlar va minerallar haqida ozgina aytib gaplashib o'tamiz. Birinchisi bu rux. Rux 40 mg dan 6 hafta qabul qilinsa, testosteron miqdorini oshiradi.
Ruh maddesinin organizmdeki funksiyası bu. Erkeklerde cismani maşklar ve cismani yüklemeler sebeple testosteronun kemiyip geçişini olduğunu oladı. Ve ruh yetişmovchiligi organizmda, yani erkekler organizmida estrogen, ayollar hormoni reseptorlarının köpeyip geçişiga olib keladi. Bu ise öz navbatida testosteronun kemiyip geçişiga olib kelishi mümkün. Ruhga boy bo'lgan mahsulotlar. Bular go'sht, oshqovoq urug'i, no'xat, har xil turlari kiradi. Ruh moddali qo'shimchalarni faqat ruh yetishmovchiligida qabul qilish kerak. Aks holda ruh moddasini ko'p miqdorda qabul qilsa, boshqa mikroelementlarni so'rilishida, ya'ni organizmda so'rilishida sorulishiga to'sqinlik qiladi. Keyingisi yod. Albatta, yod miqdori ham testosteron bilan uzviy bog'liq. Yod yetishmovchiligi semizlikka, ya'ni semirib ketishga va ayollarning estrogen gormonining ko'payib ketishiga olib keladi. Shuning navbatida testosteron kamayadi. Organizmdagi har xil hujayralar, to'qimalar va ayniqsa bukob bezi yodga juda ham zarur. Normal yod miqdori bukob beziga madad bo'ladi. Ve hormonal o'zgarishni, yani organizmdagi hormonal tenglikni normada ushlab turadi ve testosteron miqdorini ko'paytiradi. Keyingisi bu vitamin D. Albatta, vitamin D organizmda juda ko'p funksiyalarni bajaradi. Ulardan yana bittasi bu testosteron miqdorini oshirish. Albatta, testosteron miqdori tushib ketgan erkaklarda vitamin D ning ham miqdori tushib ketgan bo'ladi. Endi vitamin D nimalarda ko'p bo'ladi? Albatta, bu quyosh nuri. Quyosh nurida bo'lsangiz, organizmda vitamin D sintezlanadi ve sizga vitamin D organizmni normalda ushlab turishga yordam beradi. Lekin siz kasallik natijasida yoki qandaydir bir sababga ko'ra quyoshga chiqa olmasangiz, siz vitamin D3 qo'shimchasini iste'mol qilishingiz mumkin. Keyingisi bu kimyoviy zaharlar. Kimyoviy zaharlarni ham kamaytirish kerak. Albatta, buning uchun siz shaharda yashayotgan bo'lsangiz, dalaga, tog'larga chiqib dam olishingiz kerak. Bu ham testosteron miqdoriga ta'sir qilib, organizmni dam olib, tiklanishiga yordam beradi. Keyingisi bu uyqu. Uyqu ham testosteron miqdorini normada ushlab turishga yordam beradi. Birinchi navbatda siz kuniga 7 soat uxlashingiz kerak bo'ladi. Xohishga ko'ra 8-9 soat ham uxlashingiz mumkin. Albatta, uyqu chuqur bo'lishi kerak. Keyingisi muntazam ravishda jinsiy aloqa bilan shug'ullanish. Albatta, bu ham testosteron miqdorini tushib ketmasligiga, normada ushlab turishga yordam beradi. Albatta, jinsiy aloqa bilan shug'ullanganda o'zingizni yoringiz bilan, ya'ni o'zingiz xotiningiz bilan shug'ullangan ma'qul. Keyingisi bu albatta asabiylashish, depressiya, stress hammasi testosteron kamayishiga olib keladi. Buning mexanizmi quyidagicha. Birinchi navbatda siz asabiylashdingiz, stress holatiga tushdingiz, organizmingizda kortizol ishlab chiqiladi. Kortizol esa testosteronga to'siq bo'ladi. Shu bilan testosteron miqdori kamayadi. Albatta, o'zingizni asabiylashishdan, stressdan, depressiyadan saqlang. Saqlashga harakat qiling. Albatta, hech kim 100% ayta olmaydi, depressiya, ya'ni stress holatiga tushmayman deb. Hammada bu bo'lib turadi, lekin shuni kamaytirish kerak bo'ladi. Keyingisi bu sport bilan shug'ullanish. Albatta, sport bilan shug'ullanish ham testosteron miqdorining oshirishiga, uni normal ushlab turishga yordam beradi. Azizlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga yoqdi, ya'ni foydali bo'ldi degan umiddamiz. Biz ishlashda davom eting, bizni videolarimizga like bosish va kommentariya yozish, o'z fikrlaringizni qoldirish esingizdan chiqmasin. Xayr, salomat bo'ling. Sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lmang.